Kobulning yarim aholisi Talibonni qahramonlardek kutib olyapti. Yarimi esa qochib ketish ilinjida. Talibon o'z qo'shiniga Kobul hududiga kirishni buyurdi. Kobulda tartibsizliklarning oldini olish uchun soat 21:00 dan boshlab komendantlik soati joriy etilgan, deb xabar beradi ommaviy axborot vositalarida. Marshal Abdulrashid Do'stum hozirda O'zbekistonning Termiz shahrida bo'lib turibdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Afg'onistonning sobiq ichki ishlar vaziri va Germaniyadagi sobiq elchisi Ali Ahmad Jaloliy Afg'onistonni Taliban harakatining Qatardagi siyosiy idorasi rahbari Mulla Abdug'ani Barodar Kobulga kelib hokimiyatni egallagunga qadar vaqtincha boshqarib turadi. Ma'lum qilinishicha, Marshal kamsonli, ishonchli odamlari bilan Termizga kelib joylashgan. Do'stimning ahvoli sog'ligi yaxshi va u favqulodda qaror qabul qilmoqchi emas. Qayd etilishicha, Marshal vaziyatni sinchkovlik bilan kuzatmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Marshal Abdulrashid Do'stumning Mozori Sharif qo'lga olingandan so'ng Afg'onistondan qochib ketgani haqida xabar berilgandi.